Aziz, o'zga yurt amalidan. Tuprog'im aziz, ayirma yurt jamolidan. Tarixim buyuk, Allohim, o'zingga ming shukur, din islom buyuk. Agbeko's body is finally failing him. And down he goes! Bexosdan kallasi, nima deydi, boshim to'qnashib ketdi ozgina. Shundan keyin sal baribir 2-3 raund o'zimni o'ynab olishga ketdi va oxirida, alhamdulillah, chiroyli g'alaba bo'ldi deb o'ylayman. Albatta, nima deydi, men kutyapman, har doim kutyapman, harakat qilyapman va albatta, inshaalloh, maqsadimga erishaman. Xudo xohlasa, baribir chempion bo'laman, xudo xohlasa.